Qani, yaqinroq kelinglar, мамочка lar, bu videoni aniq ko'rmasanglar bo'lmaydi. Bu kola to'kilgan soch bo'lib turgan gilamimizni bitta Lacremni пылесос ida, моющий насадка sida yuvib oldik. Qaranglar, top-toza, qup-quruq, hatto nam bo'lib qolgani yo'q. Endi suvini almashtirib, havoni tozalaymiz. Biza ko'rmagan, bilmagan changlar, qaranglar, qancha. Uyimizni changlardan tozalab, kislorodga to'yintirib, endi освежитель lardan foydalanamiz. Bu насадка sida matraslarni yuvsanglar bo'ladi. Ayniqsa shu пакетик judayam удобный, o'zini ichidan chiqadi. Yig'ib olib qo'yganinglardan keyin narsalaringlar g'ijim bo'lib qolmaydi, наоборот, ishib, пушистый bo'lib qolar ekan. Bu насадка da matraslarni пылесос qilib oldim. Qaranglar, qancha chang chiqdi, qizlar. Bu пылесос ga ortiqcha gapga hojat yo'q. Top-toza deb o'ylagan uyimizdan qaranglar, qancha chang. Bu до suv edi, bunisi после. Agar sizlarni ham bu чудо пылесос qiziqtirgan bo'lsa, birinchi bo'lib 20 ta qoldirgan nomerga judayam katta скидка qilib berishadi va albatta o'zini sovg'asi ham bo'ladi. Sizlarga nomerlar qoldiraman.